Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari. Iltimos, videorolikimiz keng tarqalishi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Izillagan qahraton qish kunlarining birida uzoq yo'lga chiqishga to'g'ri keldi. Sovuq kunda chiqmaylik desam-da, turmush o'rtog'im gapimga quloq solmadi. Shu sabab yo'l bo'yi qovoq tumshuq qilib ketdim. Nurobodning yon atrofi bo'yday dahshatli. Yo'llardan yarim tunda mashinani o'chirib ketyapmiz. Yo'lda shamolning o'llashi yanada vahimaliroq eshitilarkan. Bulutlar orasidan har zamonda ko'rinib qoladigan oyning yorug'ini hisobga olmaganda atrof qop qorong'u. Chiroqsiz simyog'ochlar chaqirilmagan mehmonga o'xshab yo'l bo'yida qatorlashib so'ppayib turishibdi. Namuncha ho'llagan sovuq joylar. Ming'illab qo'yaman noroziligimni bildirish uchun. Yo'ldan har zamonda kalamush quvgan tulkilar o'tib qoladi. Tulkini multfilmlarda chiroyli ko'rsatishardi. Bu yerning tulkilari nega bunaqa? Dedim. Yana g'ijinib. Yuragimdagi tushunarsiz vahima sabab har narsadan kamchilik topayotganim o'zimga ham sezila boshladi. Televizordan shaharlik tulkilarni ko'rsatsa kerak-da, dedi erim piching bilan. Senga o'xshaganlarni atrof vahimali darajada kimsasizligini hisobga olmaganda tunda mashina haydash yaxshi ekan, chunki tezlikni xohlagancha oshirishim mumkin. Hech kim to'xtatmaydi. Shu narsa xayolimdan o'tuvdi hamki, mashinamiz bir ikki tiqilladi-yu, taqqa to'xtadi. Salon ichiga to'lgan tutundan bo'g'ilgan erim so'kkancha mashinadan tushdi. Kapotni ko'targandi, atrofni ko'yindining hidi tutdi. Men ham salon havosini almashtirish uchun eshikni ochdim. Uvillagan shamol yopirilib kirdi. Yetib qoldik. Tutundan yutalgancha mashinaga o'tirdi erim. Shoshilgandan radiatorga suv qo'yish esdan chiqibdi. Motor erib ketdi. Endi nima qilamiz? Vahimaga tushdim. Bepoyon dahshatga qarab. Nima qilarding? O'tirasan endi, tong otishini kutib. Sen norozi bo'lganing uchun shunday bo'ldi. Bu tumanning qanchalik kattaligini bilasanmi? Shu bilan bahs tugadi. Ikkalamiz ikki burchakka tiqilib tumtayib o'tirdik. Ko'p o'tmay mashina soviy boshladi. Bir pasda oyoq qo'llarimiz muzlab qoldi. Ikkalamizning xayolimizda ham bir gap. Ertalabgacha o'tiradigan bo'lsak, muzlab qolishimiz aniq. Harakat qilish kerak. Yaqin atrofda qishloq yo'qmikan? So'radim erimdan. Muzlay boshlagan qo'llarimni ishqalab. Men ham shuni o'ylab turibman. Borib qarab kelaychi. Chiroq ko'rinsa seni ham olib ketaman, dedi erim. Menga rahmi kelganidan arazi ham esidan chiqqandi. Yo'q, baqirib yubordim erimning gapi tugamay. Bir o'zim qolmayman, siz bilan boraman. Shunday deya undan oldin yo'lga tushdim. Ikkalamiz qo'ltiqlashgancha yo'l bo'ylab yurib ketdik. Shamol kuchliligidan oyog'imizni zo'rg'a sudrab boryapmiz. Ancha yurdik, lekin tirik jon ko'rinmadi. Yo'l bo'ylab yurishimizdan foyda yo'q shekilli. Dahshatga qarab yursak biror qishloqqa olib borar, dedi erim shamoldan o'zish uchun baqirib. Yo'ldan pastga tushdik. O'nqir chunqir yo'llardan tortilib, surtilib ancha yurdik. Bir payt uzoqdan qandaydir nur ko'rindi. Ko'nglimiz yorishib o'sha yoqqa qarab shoshildik. Yaqinlashganimiz sayin nur uzoqlashib borayotgandek tuyulardi. Nur tepalikning ustidan tushayotgan ekan. Qorong'uda allaqanday oqishtoshlar ham ko'zga tashlanardi. Amallab yuqoriga chiqib oldik. Bir payt qo'rqqanimdan dod solib yubordim. Chor atrof qabr. Erim ham qo'rqib ketdi. Keyin o'zini qo'lga olib, o'zingni bos, qabriston-ku, namuncha vahima qilasan, dedi, meni yupatib. Gapiryapti-yu, ovozi titrab ketyapti. Orqaga qaytaylik, iltimos. Yarim tunda qabristonda yurib yana qo'rqmay bo'larkanmi? Lekin shamolning o'llashiga mos. Lipillayotgan chiroq nuri o'ziga chorlashini qo'ymasdi. Eri meni o'sha yoqqa sudradi. Qabrlarni oralab yurib, pastakkina ko'lbaning yonidan chiqdik. Erim yaqinlashib eshikni sekin taqillatdi. Javob bo'lmadi. Ketaylik. Bu yerda vampirlar yashasa kerak, dedim qaltirab. Dahshatli kinolarni kamroq ko'rish kerak, urishib berdi erim. Anchadan keyin og'anayman deb turgan eshik og'ir g'iyqillab ochildi va undan qosh ko'zlari qop-qora, soqollari o'sgan yigitning yuzi ko'rindi. Qo'rqanimdan bir sapchib tushdim. "Kelinglar, kelinglar", dedi. Mezbon kutilmagan mehmonlarni ko'rib shoshib. "Biz haligi adashib qoldik", dedi erim qo'l berib salomlashgach. Men esa hali ham atrofga alanglab, xavf-xatar kutib turibman. Sovuq qotibsizlar-ku, degancha yigit bizni ichkariga boshladi. Ko'rinib turibdi. Ko'lba mehmon kutishga mo'ljallanmagan. Devorga taqab yasalgan chorpoya ham, karavot ham stol vazifasini bajaradi. Ko'lbaning butun boyligi qora qumg'on va ikkita labi uchgan piyola, bitta lampa chiroq. Ko'mirning issiq taftidan biroz o'zimga keldim. Mezbon darrov choy qo'ydi. U ishga unab, xuddi xonada o'zidan boshqa hech kim yo'qdek xirgoyi qilardi. Ko'nglim sening holing nechuk? Mehmonni savolga tutish odobdan emas-u, lekin yarim tunda nima qilib yuribsizlar, dedi u choy uzatarkan erimga murojaat etib. E'tibor bersam, u faqat erimga qarab gapirar.
Men tarafga esa umuman qaramasdi. Erim vaziyatni tushuntirdi. Obbo, yomon bo'libdi-ku, lekin mashinangizdan xavotir olmang. Bu sovuqda yarim tunda hech kim ko'chaga chiqmaydi. Ertalab borib olib kelamiz, dedi u. Siz shu yerda yashaysizmi? So'radim men, gap tegmayotganidan zerikib. Ha, dedi u boshini ko'tarmay. Mozorning qorovuliman. Qariyalar qabristonga qorovul bo'ladi deb o'ylardim. Shu sabab bu yosh yigitning tarki dunyo qilib ovloq joylarda yashashi menga g'alati tuyuldi. Savolga tutishga tayyorlanayotganimni bilgan erim jim o'tir degandek turtdi. Keyin o'zi sekin gap boshladi. Qanday shamollar olib keldi sizni bu yerlarga, do'stim? Mahalliy shevada gapirmayapsiz, boshqa joydansiz shekilli. Mezbon ham suhbatga zor turgan ekanmi, gap boshladi. Taqdir bo'ronlari sabab kelib qolganman. Esingizda bo'lsa, bir yillik kitob davonida avtobus ag'anagandi. O'sha avtobusda mening sevgilim ham bo'lgan. Seskanib ketdim. Unga tikilibroq qaradim. O'sha oyda to'yimiz bo'lish kerak edi. Gapida davom etdi mezbon, menga e'tibor ham bermay. Uni o'sha avtobusga o'zim chiqarib yuborgandim. To'ydan oldin xolasinikiga borib kelmoqchi edi. Hech ajrashgimiz kelmay zo'rg'a xayrlashganmiz. Bahor fasli edi. Yomg'ir yog'ayotgandi. Sirpanchiq yo'ldan chiqib ketgan avtobus balandlikdan ag'anagani haqidagi xabar o'sha kuniyoq hamma yoqqa tarqaldi. Sudlik bilan voqea joyiga e'tibor berdim. Tuman shifoxonasiga odam ko'pligidan yaqinlashib bo'lmasdi. Yaqinlarning ahvolini bilish uchun yig'ilgan odamlar, qo'shni tumanlardan yordamga kelgan shifokorlar, kimdir yaqinini yo'qotganidan xabar topib yig'layotgan bo'lsa, kimdir bemor yaqiniga tezroq yordam berishlarini so'rab shifokorlarni holi joniga qo'ymasdi. Men ham odamlar olomoniga qo'shildim. Palatalardan, ro'yxatlardan Jamilaning ismini topa olmay dovdirab turdim. Bir hamshira xotin bir tuda odamni yig'ib opoznaniyaga deb yetaklab ketdi. Avvalga tushunmadim. Shifoxona hovlisining bir burchagida joylashgan binoga kirib xushimdan ayrilay dedim. Qatorlashtirib qo'yilgan odamlar orasidan hamma o'zinikini tanib olish kerak ekan. Qo'rqanimdan orqaga tisarildim. Lekin vahima bilan oldinga intilayotgan odamlar orasini yorib o'ta olmadim. Birinchi qatorni hamshira etovida aylanib chiqib sevgilim topilmaganiga shukr qilib qaytayotgandim. Ochilib yopilaverganidan ko'tarilib qolgan choyshab ostidan chiqib turgan uzuk taqilgan qo'lga ko'zim tushdi. Bu o'sha men sovg'a qilgan uzuk edi. O'shanda xushimdan ketganman. O'zimga kelganimda ruhiy kasalliklar shifoxonasida yotardim. 6 oy deganda o'zimga kelibman. Shundan buyon menga hayot qorong'u. Shifoxonadan chiqqanimdan keyin o'z uyimga ham sig'may qoldim. Daydib yurib oxiri Jamilam yotgan joyga kelib qoldim. Har kun Jamilam bilan gaplashaman. Negadir ruhi bezovtadek. Shu qabristonga yotib yurganimdan xabar topgan qishloq ahli hashar yo'li bilan shu hujrani tikka qilib berishdi. 5 yildan buyon endi shubhaga o'rin yo'q. Yusuf dedim ovozim titrab. Qolgan gapini eshitishga toqatim qolmagandi. Yigit bilan erim baravariga yalt etib menga qarashdi. Erimning ko'zlarida hayrat bo'lsa, Yusufning ko'zlari minnatdorchilik bilan boqib turardi. Tanimaysizmi deb o'ylagandim, dedi u birinchi marta ko'zimga tik qarab. Men esa sizni bir ko'rishda tanidim. Uchrashgan joyimizni qarang. Goh menga, goh unga qarab turgan erim izoh talab qilgandek menga tikildi. Jamila, nahotki u dunyodan o'tgan bo'lsa, degancha yig'lab yubordim. Institutni tugatib xabarlashmay qo'ygan to'yiga ham aytmagan dugonamdan arazlab yurgandim. U esa hatto sevgilisi Yusufga turmushga chiqishga ham ulgurmagan ekan. Yusufning sadoqatiyu dugonamning achchiq taqdiri yuragimni larzaga soldi. Rosa yig'ladim. Shu kecha talabaligimizni xotirlab uxlamay tong ottirdik. Erimga Yusuf bilan Jamila haqida gapirib berdim. Tongda esa Jamilaning qabriga bordik. Dugonamning qabri ustida turib Yusufni bu yerlardan olib ketishga, yana hayotga qaytarishga va'da berdim. Taqdirning o'zi bizni yana uchrashtirdi, dedim Yusufga xayrlasha turib. Balki Jamilaning ruhi yordam bergandir. Endi siz bunday yashamasligingiz kerak. Odamlar orasiga qaytsangiz, hayotingizni yo'lga qo'ysangiz, Jamilaning ham ruhi orom topardi. Biz bilan yuring. Avvalga ko'nmay turgan Yusuf oxirgi gapimdan keyin o'ylanib qoldi. Erim ham yuring deb turib olgach rozi bo'ldi. Faqat hozir emas, 1-2 kundan keyin ketishini aytdi. Shundan keyin biz qaytdik. Erim 4 kundan keyin yana shu tumanga ishga bordi va qaytishda Yusufni ham ola keldi. Shu kecha dugonam tushimga kiribdi. Menga qarab jilmayib turganmish.